Berli Boka. Farao Malika. Flora Tarxanova G'uburli Boqa. Bir kun shunday aytdi: "Sen qizim, tuban baxshalam kishir olib kirali. Dunyomni deb turma. Tez gina yurali. Ani siz bizga zakon, sizsiz ko'targa kerak." Boqshamizga tushib ketdim. Zo'r bir galosh istirib, tutal yonina keldim-da, tortib chiqardim birni. Qarasam, tutal qirimda boqa tura. G'uburli, ikki ko'zin shorlantirib, menga qarab o'tira. Vat, uyatsiz. Alangda o'zga sikirga tura. Sho'rladim-da, keshirimni uning oldiga qo'ydim. O'sha boshlov bilan shundoq qosharman deb o'yladim. Keshirga ko'z tushirmadi. Nektar isi yetmadi. Hamon ko'zini olmish, jonim allan ishladi. Daxilga zo'r uzun burun eshik keldi yonina. Yalabqin oldi. Bir sikirib joyizini. Shu fursatdan foydalanib keshirimni oldimda, uchdim g'ina devonaga qalashimni soldimda.